<laughs> <laughs> bismillahi rohmanir rohim sahobalar hayoti mavzusida darsimiz davom etyapti bugun birinchi fevral ikki ming yigirma uchinchi yil o'tgan darsda rasululloh sallallohu alayhi vasallam ziljavshan zobabiy roziyallohu anhuni islomga da'vat qilishlari mavzusiga yetgan ekanmiz zuljavshan nima degani javshan aslia qalqon degani zuljavshan qalqonlik kishi degani bu kishini bunday nomlanishining sababi ikki xil gap bor birinchisi ko'ksi keng odam bo'lgan deyilgan xuddiki qalqon taqib yurganga o'xsharkan shuning uchun zuljavshan deb nomlangan ikkinchi sababi u kishi fors imperatori kisroni oldiga kirgan keyin u shu kofir paytida ya'ni unga sovg'a qilgan shu sovut arablardan birinchi bo'lib sovut kiygan odam shu kishi bo'lgan deyilgan shundan keyin u kishini sovutlik odam deb nomlangan ismi aslida u kishini avuz ibnl avar ba'zilar shurahbel deydi zarari yo'q ismi qanaqa bo'lishligi toboroniy zuravshan zabobiydan rivoyat qiladilar men nabiy sollallohu alayhi vasallamni oldilariga ahli badrdan rasululloh forig' bo'lganlaridan keyin keldim ya'ni badr jangida kofirlarni rasululloh sollallohu alayhi vasallam yenganlaridan keyin u kishi rasulullohni oldiga borganlar bir otimning bolasini olib bordim otimni bolasini qarhod deb atalardi aytdimki ya muhammad sallallohu vasallam men sizga qorixoning bolasini olib keldim uni o'zizga oling dedim ya'ni rasululloh sallallohu alayhi vasallamga endi bir kofirlarni rasululloh yengib turibdilar hozir go'yoki bu kishi shundan keyin bir mulozamat qilib qo'yyaptilarda yana bir shunga o'xshagan janglar bo'lib qolsa go yoki oldini olish uchun xatarni shunday bir mulozamat qilmoqchi bo'lgan keyin rasululloh shuning uchun buni bilganlar bu shunchaki hadya emas qandaydir og'iz moylashga o'xshagan narsa shuning uchun aytdilarki h deganlar menga bu narsangda hojat yo'q otingni bolasida deganlar agar senga uni alishishimni istasang mayli badrdagi sovutlardan eng tanlanganlardan bittasini evaziga beraman shunda mayli otingni bolasini olaman deganlar chunki bunda hech qanday muttahamchilik joyi bo'lmaydida bergan bo'lsa rasululloh ham bergan bo'ladilar shunda men aytdimki yo men bugun g'urraga ham almashmayman uni dedim g'urra qul degani qulni ham eng yaxshisiga aytiladi keyin boshqa ma'nosi o'zi hamma narsani eng yaxshisi degan ma'noga ham ishlaydi maqsad otimni bolasini bitta sovutga emas eng yaxshi bir qulga ham yoki boshqa qimmatbaho narsaga ham almashmayman demoqchi raslulloh salllou layhi vasallam aytilarki unday bo'lsa meni u narsangda hojatim yo'q dedilar ya'ni alishsang olaman alishib lekin shunchaki hadyangni olmayman deganlar so'ngra aytdilarki ey zuljavshan islomga ki kirmaysanmi shu ishni işte birinchilaridan bo'larding shunda men aytdimki yo'q dedim nega dedilar rasululloh men aytdimki chunki men ko'ryapmanki qavmingiz sizga tish qayragan ya'ni butun quraysh kofirlari hammasi tishtanog' bilan qarshi bu ishga maqsad bu ish oxiriga yetmaydi deb qo'rqyaptida u kishi siqni ham kabobni ham kuydirmaslikka harakat qilyapti ham rasulullohni bir mulozamat qilib qo'ymoqchi tuyasini otini bolasini berib va ham qurishni rioyasini qilmoqchi islomga kirmasdan rasululloh aytdilarki a senga xabar yetdiki mana qanday bo'ldi badrda ularni halok bo'lganlik xabari men aytdimki ha yetti xabar dedim rasululloh aytdilarki fainna biz senga tushuntirib beramiz dedilar ya'ni islom nimaligini o'zi nima uchun urushyapmiz nima bo'ladi bu ishning oxiri hammasini senga tushuntirib beramiz deganlar men aytdimki agar siz kabaga g'olib bo'lsangiz va kabani vatan tutsangiz o'shanda uh, ehtimol men ergashaman deganlar yani o'shanda ergashaman demak bir yogli bo'ling demoqchi bu kishi rasululloh aytdilarki ehtimol yashasang ko'rarsan ham buniilar so'ngra aytdilarki ey bilol mana odamning chamadonini ol haqibasi degan ya'ni xurjini hozirgi zamon tilidagi chamadon deb tarjima qilyapmiz uni ajvodan to'ldirib ber dedilar ajva madinani eng oliy navli xurmalaridan rasululloh ham endi bunga hadya berib qo'yaptilarda keyin men burilib ketayotgandim rasululloh aytdilarki bu banu omir chavandozlarining eng yaxshilaridan dedilar ya'ni shu ziljavshann u kishi aytadilar men ollohga qasam g'ovr degan joyda ahlimni oldida edim shunda bir ulov mingan kishi keldi men aytdimki odamlar nima qildi dedim ya'ni rasululloh sollallohu alayhi vasallam tomonidan xabar kelyapti bu kishiga odamlar deganda de, shu rasulullohni sahobalari maqsad qilyaptilar o'sha kelgan odamdan so'rayaptilar u odam aytdiki ollohga qasam muhammad kabaga g'alaba qildi ya'ni oradan ancha vaqtlar o'tganda endi va fath qildilar rasululloh sallallohu alayhi vasallam makkani va kabada turdi u odam dedi men aytdimki ha onam yo'qotsin meni o'sha kun islomga kirganimda edi so'ngra hiyrani so'rasam ham xira iroqdagi bir joy ya'ni, yani maqsad o'sha yerda so'rasam ham o'sha yerda berardi menga deyaptilar avvalroq kirmabman islomga yana bir rivoyatda kelgan nabiy sollallohu alayhi vasallam unga aytgan bo'lganlar seni nima islomdan man qilyapti deganlarida u kishi aytganki chunki qavmingizni ko'ryapman ular sizni yolg'on deyapti sizni chiqarib yubordilar sizga urush qildilar shuning uchun men qarayman siz nima ishlar qilishingizga ya'ni oxiriz ah, nima bo'larekan deganlar agar qavmingizga ustun kelsangiz men sizga iymon keltiraman ergashaman deganlar agar qavmingiz sizga ustun kelsa sizga ergashmayman haysamiy aytadilar abdulloh ibn ahmad va otasi ahmad buni rivoyat qilgan va bu qissa to'liq kelmagan ularning rivoyatida va tobora rivoyat qilgan hadisning rijollari ishonchli kishilar deyaptilar va abu dovud ham ba'zi qismini rivoyat qilgan maqsad mana shunday qilib keyin shu abu javshan roziyallohu anhu zuljavshan roziyallohu anhu keyinchalik shu makka fathidan keyin islomga kirganlar ana shuni rasululloh sollallohu alayhi vasallam u kishiga aytgandilarda shu birinchilardan bo'lsang bo'lmaydimi ya'ni qachon makka fathi ekan deb kutib o'tirmay ana shu birinchilardan bo'lsang dunyoingga ham yaxshi bo'lardi oxiratinga ham yaxshi bo'ladi o'zlari ham shuning uchun keyin afsus qildilar onam yo'qotsin meni o'sha birinchilardan bo'lmamanda deb endi mana u kishini islomda man qilgan narsa ko'rinyaptiki odamlar odamlar nima derrkan odamlar nima bo'larekan lekin bu ish yaxshi olloh kishini asrab qoldi oxiri iymon keltirdilar aks holda olloh qur'onda ogohlantirgan narsa u haj surasini tafsirda o'tdik odamlardan shunaqangi bir tarafda turib olib ibodat qiladiganlari boryaxshilik yetsa xotirjam bo'lib qoladi yomonlik yetsa orqaga qaytib oladi ya'ni bu islom diniga xuddiki lotareya o'ynagandek bo'lib kiradi yurib ketsa yaxshi deydi yurmasa qaytaveradi bu aslida yaxshi ish emas nifoq bu lekin alhamdulillah alloh u asrab qoldi bu narsadan haqiqiy islomga iymonga kirdilar odam o'lib qolsa nima bo'ladi o'sha ho'p endi mana boshida u kishi bir nima qilgandek rasulullohga og'izlarini yopib qo'ymoqchi bo'ldida otini bolasini berib rasululloh raulloh saallou alayivaslamshunda uni qabul qilmadilar sovutga almashsang almashamiz dedilar ammo shunchaki olmayman hadyangni deganlar mana shu dalilki agar bir inson bir odamdan hadyasini bir og'zini moylash uchun berayotganini bilsa olmasligi joiz ba'zilar aytadiki rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadyani rad qilmaganlar deydi mana rad qilganlar o'rnida agar bir inson hadya deb berayotganini bilsalar rad qilmaganlar lekin boshqa maqsadlarda berayotganini bilsalar olmaganlar hadyani mana umar ib abduaziz rahimahullohning gaplarini aytdik Hadiya o'tmishda hadiya edi deganlar bugunga kelib esa u pora bo'lib qolgan Mana shunaqangi bir pora maqsadida berilayotganligi bilinsa olinmaydi keyin har qanday ish da'vat birinchi bosqichda işte, odamlar yoppasiga unga qarshi bo'lar ekan. lekin ixlosli odamlar ana shunda bilinadi u ish yurib ketgandan keyin hamma unga qo'shilib olaveradi keyin u, u, u ixloslik odam bilan bir manfaat ustida bu yo'lga kirgan odam farqi bo'lmay qoladi Şu uni kih hoir shuni aytgandilar qavmingiz sizga yoppasiga qarshi shuning uchun men ergashmayman deganlar lekin haq o'zi shunday bo'lar ekan keyin rasululloh sollallohu alayhi vasallamni hikmatlari bu yerda u kishini chamadonini to'ldirib xurmo soldirib yubordilar ajva xurmalardan bu qalblarini u kishini slomga ulfatlashtirishlik uchun bu vaqt o'tib ta'sir qildi man, mana islomga kirdilar keyingisi davatuhu sollallohu alayhi vasallam li bashir ibn al xososiya roziyallohu anhu mana shu kishini da'vat qilishlari bashir ibnn xososiya ibn asakir bashir ibn xososiyadan rivoyat qiladilar men rasululloh sollallohu alayhi vasallam oldilariga bordim meni islomga da'vat qildilar so'ngra menga isming nima dedilar men nazir dedim rasululloh yo'q sen bashirsan dedilar keyin meni suffaga tushirdilar ya'ni masjidga keyin rasulullohni oldiga bir hadya kelsa bizni o'shanda sherik qilardilar agar sadaqa kelsa shundoqligicha bizga berib yuboradilar keyin bir kecha rasululloh bir joyga chiqdilar men ortlaridan ergashdim

va hammamiz ollohdan va unga qaytuvchimiz sizlar ko'p yaxshiliklarga erishdinglar va uzun uzun yomonliklardan o'tib ketdinglar dedilar so'ngra menga qaradilarda kim bu dedilar men bashirman dedim rasululloh aytdilarki sen rozi emasmisan olloh seni qulog'ing ko'zingni qulog'ing qalbingni va ko'zingni islomga burib qo'yganligiga robbiatul faros qavmining ichidan ya'ni u kishini qavmi bu shuncha odamni ichidan olloh seni hidoyat qilib qo'yibdi shunga rozimismisan dedilar u qavmingki ular o'zlaricha aytadilar go'yo ular bo'lmasa yer ahliga chapparilib ketarmish ya'ni xuddiki yerni ko'tarib turgandek o'zini tutadida ular ular bo'lmasa yer chapparilib ketarmish shuncha bir nodonlarni ichidan olloh seni qulog'ing qalbing ko'zingni islomga hidoyat qilib qo'yganligiga roziemasmisan dedilar men aytdimki bala ya rasululloh roziman dedim rasululloh aytdilar nega kelding unda men aytdimki men qo'rqdim sizga bir balo yoki musibat yetib qolishligidan yoki bir hasharotlar zaharlik bir narsalar sizni chaqib olishligidan himoya qilgani keldimi sizni deganlar ho'p mana yana o'sha nasakir rivoyati tobori bahaqida keladi rasululloh aytganlar o'shanda ey bashir ollohga hamd aytmaysanmi seni peshonangdan islomga tutganligiga shu robia qavmining ichidan seni tanlaganligiga u qavmki o'zlaricha o'ylaydilar agar ular bo'lmasa yer ahliga chaparilib ketarmish muntaab muntahab kitobida ham shunday rivoyat qilingan xullas mana shu bashir ibn xososiy roziyallohu anhuning qissalari bu yerda hozi bir qancha foydalar bor birinchidan rasululloh sollallohu alayhi vasallam u kishini islomga chaqirdilarda ismlarini o'zgartirdilar nazirdan bashirga chunki bashir yaxshi nazirdan endi kimdir aytishi mumkin payg'ambarlar siyratda nazir keladiku doimo bu endi ularni sifati ismi emas ammo ism tarzida rasululloh sallallohu alayhi vassallam yaxshi bir ma'noni bashirlik ma'nosini yaxshi ko'rganlar shuning uchun ham nazirdan bashirga o'zgartirdilar keyin u kishini ok, mana ashabisufani oldiga tushirib qo'yganlar madinada shu masjidda yashaydigan uy joyi yo'q sahobalar hadya kelsa sahobalarni shirik qilardilar o'zlari ham ya'ni undan foydalanardilar ammo sadaqa kelsa to'liq sahobalarga berardilar chunki rasulullohga sadaqa halol emas keyin baqiy qabristonda turganlarida u kishi orqasidan keldilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam kim bu deyaptilar va endi u kishini bir biror maqsadda keldi deb o'ylaganlarmi shuning uchun sen islomga rozi emasmisan deyaptilarda de. shuncha odamni ichidan olloh seni tanlaganiga robiyatul faros degan qavmini aytyaptilar o'sha qavmni ichidan seni tanladi olloh u qavmki o'zini yerni ko'tarib o'tirgandek tutadi ular bo'lmasa yer chapparilib ketarmish ahliga ya'ni shunaqangi odamlar bo'ladiku o'zini dunyoda bitta deb o'ylaydi go'yoki yerda ham osmonda ham ko'tarib turibman deb o'ylaydi biz bo'lmasak unday bo'lib ketardik biz bo'lmasak bu bunday bo'lib ketarding deb gapiradi o'shunaqangi bir johillar ichidan olloh seni tanlab hidoyat berdi shunga rozi emasmisan deganlar nimaga ya'ni meni poylab yuribsan deganday qilganlarda hammo u kishini maqsadlari rasulullohni himoya qilmoqchi edilar biror balo qazo bo'lib qolishidan hashrotlardan keyingisi davatu sallallohu alayhi vasallam a rasululloh sallallohu alayhi vasallam yana bir kishini nomsiz bir kishini da'vat qilganliklari endi yani, nomi bor albatta endi faqat zikr qilinmagan abu yalo harb ibn suraisdan rivoyat qiladi u kishi şey aytadilar bal adaviyya qabilasidan bir kishi menga aytib berdi menga bobom aytdi deydi mana shu o'sha nomlanmagan kishi men madinaga bordim vodiyga tushdim qarasam ikki kishini orasida ekanman yoki ikki kishi turgan ekan ularning o'rtasida bir echki bor ekan ikki echkini talashib yotishibdi ikkita odam ya'ni savdo qilishyapti şey ekan yani. xaridor sotuvchiga menga savdoda yaxshilik qil deyapti ya'ni arzonroq sot bo'lgan keyin men shunda aytdimki ichimda mana shu odam odamlarni adashtirib yurgan hoshimiy shumikan dedim ya'ni rasulullohni nazarda tutyaptilar odamlarni adashtirib yurgan hoshimiy deganda shunaqa gap tarqagan bo'lganda hoshimiylardan bittasi chiqibda hammani adashtirib yuribd ekan hozir o'sha echkini savdo qilayotgan kishini bittasi shumikan deb o'ylayapti u kishi keyin endi bu ikkalasi ham bo'lmaganlar rasululloh rasululloh ularni yonida turgan bo'lganlar uchinchisi shuning uchun aytyapman shunday qarasam o'sha yerda boshqa bir kishini ko'rdim yana jismi chiroyli peshonasi katta burni qirra qoshlari ingichka bir kishi turgan ekan va uni ko'ksini shu ikki ko'kragini orasidan kindigigacha qora ipdek bo'lib qora tuki bor ekan ya'ni midde, yorulgen, de, e, de den, u paytlarda bunday rido tashlab yurilgan inson ustida bunday ko'ksi ochilib turganda shundan ko'ryapti u kishi ikki ko'kraklarini orasidan rasulullohni toshu kindiklarigacha qora ipdek tuk bo'lgan ikki kiyimning orasida ekan yani. temrayn degani yetiq kiyim eski kiyim degani ya'ni rasulullohni o'sha tavozulardan eski tuski kiyimlarini kiyib yurganlar xullas o'sha ikkita odam savdo qilyapti hozir echkini bu uchinchisi rasulullohni ko'rdi keyin bizga yaqinlashdi shu kishi assalomu alaykum dedi biz javob qaytardik ya'ni rasulullohga keyin xaridor u kishini chaqirdi rasulullohni ya'ni ki ya rasululloh ayting mana sotuvchiga menga savdoda yaxshilik qilsin ya'ni haligi echkini arzonlatib bersin degan rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunda qo'llarini cho'zdilar ya'ni uzr deganlar qo'llarini cho'zdilar deganda men savdoyinglarga aralashmayman deganlar sabab moliylarga o'zinglar moliksizlar men ollohdan umid qilamanki olloh azi va jallarga qiyomatda yo'liqsam birortalaring mendan biror narsani talab qilmasa men unga bir molida ham qonida ham obro'sida ham zulm qilmagan bo'lsam faqat haq bilangina aralashsam deganlar ya'ni rasululloh sollallohu alayhi vasallam odamlarga rasulullohlik obro'laridan foydalanib molinimi joninimi obro'sinimi olib qo'ymaganlar o'zlari uchun ham boshqa uchun ham men aytyapman ber arzonlat men aytyapman haqqingdan kech deb hech qachon bunaqa qilmaganlar ana shuni nazarda tutyaptilar men ollohga yo'liqqanimda qiyomatda birlaring kelib mendan molinimi obro'sinimi joninimi talab qilishdan qo'rqaman aralashmayman men birovlarni haqqiga deganlar o'zinglarni molinglar bu ololsang ol rozi qilib nimaga rasululloh ya'ni uni aralashib birovni haqqini tushib berishga majbur qilishliklari kerak ammo rasululloh ishoralar qilganlar birodariga nisbatan inson bir saxovatli bo'lishi kechirimli bo'lishi kerakligi savdoda bir yengilroq bo'lishi kerakligi bir simni ustida yotib talashmay shuning uchun keyin hadis davomida aytganlarolloh shunday kishini rahm qilsin sotsa yengil bo'lsa olsa yengil bo'lsa xarid yani, qilsa yengil bo'lsa olsa yengil bo'lsa bersa yengil bo'lsa va qazoda yengil bo'lsa qazoda deganda de ya'ni bir narsani qarzni ya'ni yoki talab qilishda ham yengil talab qilsa <gördü etki> mana yuqorida aytganimizdek <hamuzlik> hech qaysi tomonga rasululloh buyruq bermayaptilar sen kechasan haqqingdan sen berasan deb unaqa qilganlar yo'q faqat umumiy ishoralar qilyaptilar alloh rahm qilsin shunaqa bo'lsa odamni deb sotishda ham olishda ham qarz berishda ham qarz talab qilishda ham bir kechirimli bo'lsa yengil bo'lsa dedilarda so'ngra ketdilar ular ishga aralashmadilar haligi echkini savdo qilayotganlarga shunda endi bu kishi hozir bizsiyrat't o'sha nomi kelmagan sahobiy men aytdimki ollohga qasam men bu ishni oxiriga yetaman dedim ya'ni bu ishni aniqlayman aniqlashtiraman bu odam kim ekan deganlar rasulullohni hali ham lekin endi to'liq tanimayaptilarda rasulullohni shuning uchun oxiriga aytaman bu ishni deyaptilar chunki men ko'rdim deydilar rasululloh salllohu alayhi vasallam so'zi go'zal dedilar ortlaridan ergashdimda de, men ya muhammad dedim menga butunliklaricha burilib qaradilar ya'ni ko'z qiri bilan bosh bilan emas butun jasadlari bilan burilganlar buni ham aytdik rasulullohni odoblari chunki ko'z qirida qarash kibr birovga qarasalar butun jasadlari bilan burilib qaraganlar nima deysan dedilar men aytdimki sizmisiz odamlarni adashtirib yurgan odamlarni halok qilgan ularni to'sayotgan ota bobolari sig'ingan narsalardan rasululloh aytdilarki u olloh dedilar u kishi aytdilarki siz nimaga da'vat qilyapsiz rasululloh aytdilar ollohga ollohni bandalarini ollohga da'vat qilyapman dedilar men aytdimki nima deyapsiz rasululloh aytdilar la ilaha illalloh muhammad rasululloh deb guvohlik berishligingga chaqiryapman olloh menga nozil qilgan narsaga iymon keltirishingga lot uzzoga kofir bo'lishingga namozni qoim qilishingga zakotni ado qilishingga chaqiryapman men aytdim zakot nima rasululloh aytdilar boylarimiz kambag'allarimizga şey. berishi men aytdim qanday ham yaxshi narsaga chaqiryapsiz ekan keyin aytadilar yer yuzida nafas olib turgan kishilarning ichida menga eng yoqimsizi u'sha kishi edilar rasululloh deyaptilar lekin hech qancha turmasdan yer yüzüde en süyüklük kişiye aynandılar. Farzantım, ota onamdan ve cemik insanlardan süyüklük kişiye aynandılar. Şunu mi ettim ki, ben tanıdım dedim. Yani siz de indi tanıdım dediler. Resulullah tanıdın dediler. Yani tanıdın mı dedi, yaptılar da, men ha dedim. Kendiler, yani indi onda sen güvahlık bir. La ilahe illallah Muhammed Resulullah'dır. Ve menga nozil qilgan narsaga iymon keltirasanmi dedilar shunaqa guvohlik berib ya'ni men ha dedim keyin aytdilarki yo rasululloh men bir suv oldiga boraman ya'ni bir suvlik quduqlar atrofida yashaganlar yeda ko'p odamlar bor men ularni siz meni da'vat qilgan narsaga da'vat qilaman men umid qilaman ularn sizga ham ergashadi shu qavmlarni da'vat ishora qil rasululloh ha ularni da'vat qil dedilar keyin o'sha suv ahli kishilari ayollariyu erkaklari hammalari islomga kirdi rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunda u kishini boshidan silagan ekanlar ya'ni shu sahobiyni haysami aytadilar hadisni rivoyatida noaniq bir kishi bor qolgan kishilar ishonchli kishilar endi boshqa rivoyatlar bilan ham quvvatlanadi muhimi hunga o'xshagan ismi aytilmagan sahobiylar ko'p endi hadisda bir qancha foydalar bor birinchisi mana odamlar narx navosiga aralashmaslik kerak rasululloh sallalohu alayhi vasallam shuning uchun deganlar olloh narx belgilovchi chunki bittasiga zulm qilib qo'yasiz narx navoga aralashsangiz yo tojirga yo xaridorga illoki odamlarda endi haddan oshish bo'lib ketsa narxlarni o'zlaricha qo'yib to'g'ri unda davlat aralashadi da. lekin asl holatda aralashmaslik ikkinchisi foyda rasululloh haqida tarqagan gapni qarang odamlarni adashtirib yurgan hoshimiy doim haqqa chaqirayotgan odamlar haqida mana shunaqa gap tarqaydi orqa vorobdan odamlar uni o'zini eshitmaydi u haqida eshitadi keyin hamma joyda ana shu deydi deydi bo'lb de yuradi odamlarni adashtirib yuribdi keyin odamni lekin ko'rgandan keyin gaplashgandan keyin fikri o'zgarar ekan yani mana rasulullohni shu e, darajada yomon ko'rgan ekan u kishi yer yuzidagi hammadan yoqimsiz odam da edi menga deyapti chunki orqadan eshitganda ham shunday de bo'ladida lekin shunday eshitdilar gaplarini nimadarga chaqiryaptilar buni ko'rgandan keyin naqadar yaxshi narsalarga chaqiryapsiz ekan deb fikrlari shundayligicha de o'zgarib yer yuzidagi eng suyukli kishiga aylandilar bolalari ota onalari jamiki insonlardanda suyukli kishiga aylandilar rasululloh shu darajada birdan o'zgarami odamni fikri desa odam sifatdan iborat qanaqa sifatlansa odam haqida kishida shunaqa shakl hayol shakllanadi yomon gaplar bilan sifatlanaversa yer yuzidagi eng yomon odamga aylanib qoladi sizni nazinizda o'sha odam yaxshi sifatlar bilan sifatlanaversa ye yuzidagi eng yaxshi odamga aylanib qoladi odam sifatdan iborat keyin rasululloh u kishiga nima javob berdilar qarang u kishini bir nafsonatga tegadigan gaplari bo'ldi siz sizmisiz odamlarni arashtirib yurgan halok qilib yurgan ota bobolari sig'ingan narsalardan to'sib yurgan deyaptilar bu juda judayam nafsonatga tegadigan gap lekin rasululloh sallallohu alayhi vasallam hech ham bu narsaga qo'zg'alib ketmaganlar olloh chunki oyatda la degani mana shu ishonmaydigan odamlarni gaplari sizni jahlingizni chiqarmasin degan odamlar aytaveradi bunaqa gaplarni odam qo'zg'almasligi kerak ammo bu o'sha sifat mana bu ham o'sha haq ahliga aytiladigan sifat odamlarni adashtirib yurgan halok qilib yurgan qancha odam boshiga yetding degan gaplar ota bobolarni yo'ldan to'sding shunaqa tanalar rasululloh bunga javob aytyaptilarki zakalloh bu olloh deganlar ya'ni odamlarni adashtiradigan ham hidoyatlaydigan ham o'ldiradigan ham tiriltiradigan ham olloh ularni ota bobosini dinidan yangi dinga kiritadigan ham olloh bu bandani ishi emas bu deganlar endi hozir shunday desangiz sen o'zingni olloh demoqchimisan deydi odamlar olloh adashtirgan bir odam adashgan bo'lsa o'lgan bo'lsa olloh jonini oldi desangiz sen ollohmisan deydi bu kimdir o'zini olloh deyish emas ekan olloh taqdiri bilan bo'lyapti bu narsalar keyin rasulullohni chaqirgan narsalari allohni bandalarini ollohga chaqirganlar o'zlariga qul bo'lishga emas islom asoslariga chaqirganlar keyin shunday qilib islomni shartlarini tushuntirib berdilar islomga kirdilar şey. u va qavmlarni ham da'vat qildilar hkishi sababdan o'sha suvni atrofida yashardilar hamma o'sha odamlar erkaklaryu ayollar islomga kirdi keyin yana bir foyda yuqoridagi qissadan rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'sha echkini narxini tushib ber deb tojirga buyurmaganliklari faqat bir fazilatni ishora qilib qo'ydilar olloh rahm qilsin sotsa fazilatli olsa ham fazilatli bo'ladigan kishini deb mana shundan bilindiki fazilatga odamlarni majbur qilinmaydi odam bir narsa farzemasmi sunnatmi harom emasmi odamlarga shuni qil yoki qilma deb buyruq qilolmaysiz hatto payg'ambarimiz shunday qilmaganlar fazilat faqat aytiladi uni odamlarni yoqasidan olib qilasan deb majbur qilinmaydi keyin imom ahmad rivoyat qiladilar anas anamolikdan nabiy sollallohu alayhi vasallam bani najor qabilasidan bir kishini oldiga kirdilar u kasal edi ko'rgani bordilar unga aytdilar ey tog'a la ilaha illalloh deng deganlar u kishi aytdiki tog'amanmi men amakimanmi dedi nabiy sallallohu alayhi vasallam yo'q siz tog'asiz dedilar la illaha illalloh deng dedilar bu odam aytdiki bu menga yaxshimi dedi rasululloh ha dedilar hays aytadilar imom ahmad rivoyat qilgan ishonchli kishi hadis kishilari mana bu yerda ham o'sha noma'lum kishi ya'ni o'sha sahobiy kimligi rasululloh nima uchun bu kishiga tog'a deb gapirganlar amaki emas chunki bilamiz rasululloh sallloh alayh vasallamning onalari banajor qabilasidan bu haqiqiy tog'a bo'lmagan bu odam rasulullohga shu onalarini qarindoshi e'tiboridan tog'a deb gapirganlar u odam aytyaptilarki menga yaxshimi shu gapni aytishim degan rasululloh ha deganlar endi kasal edi u odam shu kofir bo'lib o'lib qolmasin deb shunday davat qilganlar rasululloh mana shuni doim aytamiz biz bir odam islomga yuz e foiz kirmasa ham shu osilib qolganini o'zi ham katta gap ba'zi johillar bor bugun masalan aktyorlar qo'shiqchilar ayolimi erkagimi dinga kiryapti hijobga kiryapti ayollari ba'zisi qarasangiz yaxshi bo'lib ketyapti ba'zisi yani chala chulpa ana shularni ba'zilar yomonlab yotadi bu johillik deymiz doim aytamiz biz buni olloh qur'onda aytdi kuntum min kuntu o'zinglar ham oshanaqa bo'lgansizlar avval degan odam o'zini birinchi islomga kirgan paytini qarasa undan battar bo'lgan bo'ladi qanchasi keyinchalik tuzalib ketadi bularni bunaqangi jamiyatni ichida o'sha darajaga chiqa olgani ham katta gap ularni shuning uchun ham mana shua rasulullohni siyratidan o'rganish kerak rasululloh odamlarni shu la illaha illalloh deyishga ham rozi bo'lganlar qolgan keyin bo'ladi mana amakilar abu tolibdan ham shuni talab qilganlar hech bo'lmasam shuni ayt deganlar olloh huzurida senga shuni hujjat qilaman o'layotgan odamni ham rasululloh shuni talab qilyaptilar oldiga kirib hozir yaxshimi shunday deyishimiz ha yaxshi aytaver dyapti bu johillar ichimizdagi yomon deydi shuni rasululloh yaxshi deyapti u yomon deydi undan foydasi bor <laughs> la illaha illollohingni deb uni aksincha orqaga <laughs> qaytaradi ha endi kimdir <laughs> aytishi mumkin axir <laughs> islomga yoppasiga kiringlarchi desa o'zigiz kir oldizmi islomga yoppasiga hali ha kirish kerak to'g'ri olloh shunga buyurgan yoppasiga islomga kirish kerak lekin sizga savol o'ziz yoppasiga islomga kira oldizm Küm, un dedise, kim unday desa o'ziga bino qo'ygan bo'ladi hech kim yoppasiga amal qil yo'q yo'q hamma hkga nimaga endi ulardan talab qiladi yana imom um, buxoriy rivoyat qiladi va abu dovud anas roziyallohu anhudan yahudiylardan bir g'ulom ya'ni yigit nabiy sallallohu alayhi vasallamga xizmat qilib yurardi kasal bo'lib qoldi nabiy sallallohu alayhi vasallam uni ko'rgani bordilar boshida o'tirdilar unga islomga kir dedilar u otasiga qaradi oldida o'tirgandi otasi otasi aytdiki abul qosimga itoat qil dedi ya'ni rasululloh sollallohu alayhi vasallamga u islomga kirdi nabiy sollllohu alayhi vasallam shunda dedilar allohga hamd bo'lsin uni do'zaxdan qutqardi kitobida ham kelgan a bu yerda ham o'shanga o'xshagan ma'no mana shu la illaha illalloh deganiga ham xursandlar rasululloh alhamdulillah deyaptilar shunga ham ya'ni va o'lib qolsa nima bo'ladi hozir o'sha la la ilolloh keyin bu yerda mana shu yahudiyni otasi ham bir mardlik qilgan ekan qarang ehtimol bu mardlik qilganiga ya'ni yahudiy bilamiz o'zi judayam bir hasadgo'y kuyunchoq bo'ladi lekin hozir bu odam o'shanday qilmayapti o'g'liga aytayaptiki itoat qilauqig deyapti aytmoqchimin ehtimol bu yahudiy mardlik qilganiga sabab rasululloh sollallohu alayhi vasallam hozir shu yerda katta boshlari bilan shu yosh bolani kasal holda kelib ziyorat qilib turganliklari ehtimol unga ta'sir qilgan otasiga ya'ni shuning uchun ham shu kap katta odam birinchidan ummatni boshlig'i bo'lganlar rasululloh madinada ikkinchidan yoshlari katta oddiy bir yosh bola ya'ni o'zlarini dinda bo'lmagan yosh bola bir yahudiy o'shani kasalligidi ko'rgani kelib turibdilar ehtimol shundan ta'sirlanib itoat qil bu odamga degan alhamdulillah itoat qildi mana shu yahudiyga ham husn muomala qilishlikni natijasiql si husna degan olloh odamlarga yaxshi muomalada gapiringlar degan va sizlarga dinda kurashmayotganlarga yaxshilik qilishdan olloh sizlarni qaytarmaydi degan bu yosh bola rasulullohga kurashayotgani yo'q edi yahudiy bo'lsa ham aksincha xizmatlarini qilib yurardi keyin bu yerda yana bir foyda inson manfaati teygan odamga manfaat tigishi kerak ekan garchi u yahudiy bo'lsa ham ba'zi odamlar bor hozir ha kofirni Yani murtatni najasni g'animat qilib yuribmizda deb foydalanib yurgan odamlarni rioyasini qilmaydi musulmon bo'lsa ham rasululloh yahudiyni mana rioyasini qilganlar undan foydalanganlaridan rioyasini qilish degani o'sha haqqini ado qilish kasal bo'lsa borib ko'rish va zo endi kishini odatda dinga kirishiga ham ba'zan dinga kirmasligiga ham ota onalari katta sababchi bo'lar ekan hozir mana bu yerda o'sha yosh bolaga ham otasi sababchi bo'ldi agar aksincha bo'lishi ham mumkin edi shuning uchun rasululloh sallallohu alayhi vasallam deganlar vasallamkishini ota onasi yahudiy yoki nasroniy yoki majuziy qiladi yana mo ahmad abu yalo anasi roziyallohu anhudan rivoyat qiladilar nabiy sallallohu alayhi vasallam bir kishiga aytganlartaslam islomga kir salomat qolasan u odam aytganki men yomon ko'rayotganligimni topyapmanda o'zimni ya'ni yoqmayapti menga islom degan shujoyga yoqmayapti menga islom shunda rasululloh nima deyaptilar qarang yig'ish bunaqangi islom deganlarmi hozir aytganimizdek ba'zi johillarga o'xshab yo'q agar yoqtirmasang ham kiraver deganlar haysam aytadilar hadis san'atidagi kishilar ishonchli kishilar mana shu yuqorida aytgan masalamizki yana ochiqdan ochiq dalil islom yoqitirmagan odamdan qabul qilinadimi qarang yo'q islom qalbdatsh kerak unga lekin rasululloh lekinrasululloh alayhi vasallam aytyaptilar kiraver yaxshi ko'rib ketasan hamma narsani odam boshidan uni o qalbini ochib qabul qilishi qiyin olloh osmon bilan yerga nima degan itiya xohlab yoki xohlamay kelinglar degan ho'p osmon bilan yer yaxshi xohlab keldi lekin o'sha yerda olloh xohlamasang ham kel baribir dedimi ana shu gap islomga kirishda ham odam xohlab kir bo'lmasam yo'qol deyilmaydi xohlamasang ham kirvubor bir kun xohlab ketasan bu, bu faqat islomga kirishda aytilayotgan gap emas islomga kirgandan keyingi amallarda ham xuddi shu gap ilm olishda ham yoqmaydi odamga qilaver yoqib ketadi jihod qilish yoqmaydi odamga qilaver yoqib ketadi boshqa amallar ham namoz o'qish ham kerak bo'lsa boshida yoqmaydi odamga lekin qilish kerak zakot berish ham ro'za hamma amallar haromdan tiyilish ham xuddi shunday yoqmaydi odamga lekin qilaver yoqtirmasang ham odam sekinlik bilan tuzalib ketadi ba'zi johillarga shayton shunaqa paytda aytadida ey sen ichingda yomon ko'rib o'tiribsan nima keragi bor bunaqa amalingni deb bir yo'la qilmaslikka undaydi uni bu shaytondan endi mana shu hadis dalilki o'sha men qilsam bir yo'la qilaman degan odamlardan bir yo'la bo'lmasa ham qo'ldan kelgancha o'zini o'zi majburlab qilayotgan odam yaxshi ekan judayam qaltis vaziyat mana shu narsa ko'p odamlar shunda aldanib qoladi men unaqa qilmayman men qilsam zo'r <laughs> qilishim kerak deb hech narsa qilmay o'tiraveradi undan ko'ra ozginasini bo'lsa ham majburlab bo'lsa ham o'zini qilgani yaxshi ekan qancha odamlar mana hozir shunaqa qilib namoz o'qimay yuribdi o'qigandan keyin o'qish kerakda endi hammasini qilish kerakda deb qo'yadi hijob o'ramaydi u'ragandan keyin endi hammasini o'rash kerakda deydi sen o'raver qolganini sekin sekin qilasan yana namozingni ham o'qiyver qolganing sekin sekin bo'ladi fiqda bir qoida aytganmiz biz hammasini qilib bo'lmaydigan narsa uchun ba'zini tark qilinmaydi ya'ni hammasini qilolmayapmiz deb ba'zi narsani mahrum bo'liyb tark qilib turilmaydi ba'zisini bo'lsa ham qilish kerak keyingisi davatuhu sallallohu alayhi vasallam li abi quhafa roziyallohu anhu abu bakr roziyallohu anhuni no dadasi ya'ni bu abu quafa uch kishini da'vat qilganliklarini ismlari abu quhafani usmon ibn omir ibn amr ibn kamib saad ibn taymibn murratul qurashiy at taymi abu bakr roziyallohu anhuni dadasi demak usmon ismi kunyasi abu quhafa toboroniy rivoyat qiladi abu bakrdan aytadilar makkani fathi kuni rasululloh sollallohu alayhi vasallam abu xufafaga aytganlar islomga kir salomat qolasan demak qarang o'shanda ham hali islomga kirmay yurgan bo'lgan abu bakr dadalari makka fath bo'lyapti ham hali ham kofir bo'lib yurgan endi yoshi juda yam katta bo'lgan o'zi bilamiz makka fathidan keyin ko'p o'tmasdan rasululloh sollallohu alayhi vasallam vafot etdilar yani, abu bakr roziyallohu anhu ham o'sha paytda oltmishga yaqin yoshda bo'lganlar endi otalarini tasavvur qiling qanday katta yosh bo'lgan o'shanda ham kofir bo'lib yurgan islomga kir salomat qolasan deb da'vat qilyaptilar hop yana keyin ibn sa rivoyatida keladi asmo aytadilar shunda rasululloh sollallohu alayhi vassallam makkaga kirganlarida keyin xotirjam bo'lganlaridan keyin masjidga keldilar o'tirdilar abu bakr otasi abu quhofani olib keldi rasululloh sollallohu alayhi vasallam uni ko'rgandan keyin ey abu bakr ha shayxni qu'vib qo'ysang bo'lmasmidi o'zimiz borardik uni oldiga deganlar o'sha kofir bo'lsa ham yoshini rasululloh sollallohu alayhi vasallam hurmat qilib nimaga shayxni qiynab olib kelyapsan qo'ymaysanmi o'zimiz borardik oldiga deganlar endi qarang shu joyda ba'zi odamlar bor hozir haligi imom buxoriyni gapiga yopishib oladi ui dinni izzati deb o'ylaydi aslida nafsiga izzat talab qiladi nima emish imom buxoriy aytgan ekanlar ilmga kelinadi ilm bormaydi ana shunaqa deb yastanib o'tirib oladi sizga kim qudva ergashilaydigan zot imom buxoriymi rasulullohmi rasululloh imom buxoriy nima unday qilgan imom buxoriyni ishini tavili bor u islom aziz zamoni bir odamlar ilmga o'zi yalinib yuradigan vaqt podshohlar keyin ulamolarni sotib olaman deb o'ylayotgan narsa bo'lgan unda m buxoriyni xullas o'zini tavillari bor buxoriy ham hech haligi bir yomon ish qilmagan aslida lekin o'zini o'rni bor uni ammo odamlar ilmga beparvo paytda yoki kattalar shunday shunaqa narsalarni bir bahona qilib ilmdan yuz o'girishi mumkin bo'lgan paytlarda rasululloh sallallohu alayhi vasallam siyrati bizga asl asos borasiz izzat talab qilib o'tirib olmaysiz ustozni hurmat qilmadi nima men borishim kerak bunga deb rasululloh borganlar qo'ymaysanmi deyaptilar o'zimiz borardik firavn muso alayhissalomga bordimi muso alayhissalom firavunga bordilarmi qancha o'tdik oyatlarda izhab dedi alloh u kishiga sen bor dedi firavn kelsang kerak bo'lsa demagan shuning uchun aytyapmiz odamlar islomni yoki ilmni izzatni talab qilyapman deb o'zini nafsiga izzat na talab qilayotganini tushunmaydi keyin rasululloh aytdilar mana o'zing Uzim, o'zimiz borardik nimaga shayxni qo'ymading dedilar yaytdilarki abubakr ya rasululloh u sizga yurib kelishga haqlida siz unga ha. yo'l yurib endi rasulullohni hurmatini qilyaptilar abu bakr rasululloh rasululloh sallallohu alayhi vasallam uni o'tkazdilar oldilariga va qo'llarini rasululloh uni qalbiga qo'ydilar so'ngra aytdilarki ey abu quhafa islomga kir salomat qolasan dedilar shunda u islomga kirdi va haq shahodatni guvohlik berdi va rasulullohni oldiga kirgizilganda uning boshi ya'ni sochi v soqqollari sug'omadek bo'lib yotgandi su'g'oma shu makkani cho'llarida o'saydigan oppoq bir o'simlik a shu soch soqol oqarib ketganda o'sha sug'oma o'simligiga o'xshab yotgan bo'lgan rasululloh sallallohu alayhi vasallam shunda aytganla bu oqni o'zgartiringlar va qoradan chetlaninglar ya'ni oppoq bo'lib bir ko'rimsiz bo'lib yotmasin soch soqoli boshqa ranglarga bo'yanglar xinaga kattanga qoramtir rang lekin tim qoradan chetlaninglar deganlar bu narsani sharhladik o'rinda ko'p ya'ni erkaklar tim qoraga bo'yash mumkin emasligini nasoida boshqada maqsad hozir bizga tegishli joyi mana shunday bo'lib abu qahafa roziyallohu anhu islomga kirdilar umrini oxirida ish oxiriga qarab u kishini undan avvalgi ishlarini hammasini olloh endi mag'firat qildi shuning uchun odamni oxiri nima bilan tugashini bilmasdan xulosa qilmaslik kerak endi nega rasululloh qo'llarini u kishini qalbiga qo'yib islomga kir deyaptilar birinchidan rasulullohni barakasi o'tsin u kishiga ikkinchidan odam odamga tegsa bir mehr kiradi ichiga qalbiga teginganda ya'ni rasululloh teginganlarida unga bir qalbiga taskin kirsin xotirjamlik bo'lsin deganlar yani an shunday de bo'ldi ham okay. islomga kirdi endi mana shu paytda shu abu quhafa islomga kirayotgani dalilki siyosat islomga o'tishini ahamiyati qay darajada qarang hozir ham siyosat shu kofirlarni din dushmanlarini qo'lida bo'lgani uchun millionlagan odamlar islomga dushman bo'lib yuribdi agar shu siyosat musulmonlarni qo'liga o'tsa ular kimnidir qo'rqqandan kimnidir islomga rag'bat qilgandan islomga kirib ketadi ba'zi johillar aytadiki nima ishing bor siyosatga deydi siyosatga ishimiz borligini sababi mana shunda makka fathida siyosat musulmonlarni yani qo'liga o'tdi ana shundan oxiri taslim bo'ldi shu paytgacha qaysarlik qilib yurgan mana shu keksalar ham hozir ham shunga o'xshagan qancha kommunist chollar bor ular hukumat shunaqaligidan shunaqa bo'lib yurgan bo'ladi agar islomga o'tsa hukumat hammasi islomga kirib ketadi keyingisi davatuhu sallallohu alayhi vasalam islomga kirmagan mushriklarni davat qilganliklari ya'ni islomga kirmaganlar o'sha mushruklara da'vat qilganlar lekin islomga kirmagan hidoyat ollohni qo'lida rasululloh sababini qilganlar shulardan birinchisi jahlni da'vat qilishliklari bayhaqiy rivoyat qiladi mu'is u kishi aytadilar men rasululloh sollallohu alayhi vasallamni birinchi taniganim men va abu jahl ibn hishom makkaning ba'zi ko'chalarida ketayotgan edik bizga rasululloh sollallohu alayhi vasallam yo'liqib qoldilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunda abu jahlga ey abul hakam ollohga va ke rasuliga ke kel men seni ollohga chaqiraman dedilar abu jahl aytdiki ey muhammad dedi sallallohu alayhi vasallam sen bizni olihalarimizni so'kishdan to'xtaysanmi yoki senga shu yetqizding deb guvohlik berishimizgina kerakmi biz mana guvohlik beramiz bo'ldi yetqazding ya'na aytmoqchiki sen shu olloh huzurida o'zing aytayotganingdek yetqazsang bo'ldi to'g'rimi bo'ldi yetkazding bas qil demoqchi bizga endi ishing bo'lmasin deyapti deyaptiyani ollohga qasamki agar men sen aytayotgan narsalarni haqligini bilganimda ergashardim senga rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunda burildilar va menga qaradilarda ya'ni mug'ira roziyallohu anhuga qarayaptilar bu paytda kofir u kishi ya'ni aytdilarki ollohga qasam men yaxshi bilamany rasululloh ketdilar abu jahl menga qaradi deyapti rasululloh ketdilar abu jahl jahlkeyi menga qararda qaradida mug'iraga qarayapti ya'ni aytyaptiki ollohga qasam men yaxshi bilaman bu odam aytayotgan gaplar haq degan ya'ni rasulullohni tasdiq qilyapti qarang lekin meni bir narsa man qilyapti unga ergashishlikdan banu qusay ular aytardilar hijobat bizda biz xo'p dedik hijobat degani kaba push yopish kabaga keyin ular aytdilar siqoyat bizda siqoyat degani hojilarni sug'orish biz xo'p dedik keyin aytdilar nadva bizda nadva degani bu qurayshni parlament majlisi bo'lgan shuro majlisi o'shani nadva deb nomlasgan banu qusay qabilasi o'shani bizda bo'ladi degan biz ho'p dedik deyapti abu jahl keyin bayroq bizda deyishdi urushlarda bayroq ko'tarish haqqi ham biz unga ham ho'p dedik keyin ular hojilarni taomlantirdi biz ham taomlantirsak keyin egarlar bir biriga to'qnashganda endi bizdan payg'ambar chiqdi deb o'tiribdi ular ollohga qasam bunday qilmayman men degan ya'ni banu qusay qabilasi bu rasululloh sollallohu alayhi vassallamni to'rtinchi bobolari bo'ladi qusay qurayishni eng buyuk odamlaridan bo'lgan qadimda quraysh to'plagan jamlagan qabila qilib ketgan asoschisi o'sha odam yani. boshqa qabilalar ichidan ilg'or qabila qilib ketgan qurayshni endi uh, bunga mana abu jahlni qavmi raqobat qilgan ular qurayshni endi katta qabilaligi uchun o'sha qusay unga katta bir mansab berganligidan qurayshda kabani boshqaruvini tan olgan ular abu jahlni qavmi u kabani boshqaruviga nimalar kiryapti hijobat masalalari kaba push yopish boshqa hokazo haligacha ya'ni kabani ta'mirlash v Bunga abu, bugan, abu bu suben, zem zem bilen, bunga abu jahlni qavmi rozi bo'lgan ho'p degan keyin siqoyat masalalari hojilarni sug'orish abu jahlni qavmi ham qilgan bu ishlarni tamir bilan sug'orishgan hojilarni suv zamzam bilan hamma shunaqa narsalar xizmatini qilgan hojilarni bunga abu jahlni qavmi rozi bo'lgan kelishib qilishyapti yani. keyin davrun nadva ya'ni o'sha parlament majisi dedik shuro majlisi o'sha quriyishda bo'lgan u ham bunga ham abu jahlni qavmi rozi bo'lyapti keyin bayroq urushlarda o'sha qusay ya'ni hoshmiylar qurashilar o'sha bayroq ko'targan unga ham abu jahlni qavmi rozi keyin ular taom berdi biz ham taom berdik xullas fazilatlarda raqobat qilib ketyapti abu jahlni qavmi bilan rasululloh sallallohu alayhi vassallamni qavmi bu yerda endi egarlar bir biriga to'qnashganda deyapti ya'ni bu degani raqobat eng qizg'in zamonida egarlar to'qnashgan degani haligi chopish paytida tengma teng kelib qolsa egarlar to'qnashib ketadiku bir biriga musobaqada tenglashganimizda demoqchi yani. ular chiqyaptida bizdan payg'ambar borrasululloh sallallohu alayhi vasallam o'sha ardan chiqdilarku ya'ni endi yani. payg'ambar bulardan chiqmaydi ya'ni hech kim o'zidan payg'ambar olmaydi yani, o'zi istab aytmoqchiki jahl o'tib ketadi hozir u odam endi ular bizdan payg'ambar chiqdi deb shuning uchun men ergashmayman deyapti xullas raqobat halok qilyapti uni mana shu narsa ham yahudlarni ham halok qilgan narsa ular bilgan rasululloh sollallohu alayhi vassallamni haq payg'ambarliklarini lekin ularni ham mana shu halok qilgan nimaga ulardan chiqadi arablardan bizdan chiqmaydi hozir ham shu ko'pincha saroy mullalarni halok qilgan narsa ham mana shu bo'ladi o'zini ular eshonlardan to'ralardan xo'jalardan go'rlardan yerlardan deb yuradi bizdan chiqadi hamma deydi keyin qarasa boshqalardan chiqib keladi davatchilar yoki bir tolbinlar mujohidlar ular mana shunga kuyib ketadi keyin shuning uchun hamma narsaga tayyor bo'ladiki zolim bilan ham tog'ut bilan ham birlashib ularni yiqitishga harakat qiladi yomoatlik qiladi hasad xullas bu shaytonni hislati aslida men eng ollohga suyukliman deb o'ylab yurardi loydan chiqib keldi olloh eng afzal qilgan inson kuyib ketdi shunga keyin bu lat haligacha bor ko'p toifalarda hatto xilofat masalalarida ham katta katta masalalarda ko'rindi masalan arablar usmoniylarga qancha kuydi tarixini o'rgandik qurayshdan chiqishi kerak xalifa ha qurash amal qilsa chiqish kerak amal qilmasa qoralardan bo'lsa ham chiqaveradi xalifa qancha kuydi qancha urushdi usmoniylarga shuning uchun arablar kofir yetalab keldi ularni boshiga inglizlar bilan birlashdi arablar tarixini o'tdik ancha maqsad mana shu haqni bilib turib ergashmagan ular alloh qur'onda firavonlar <laughs> haqida aytgandek ular ichida o'zi aniq ishonib an turib haqqa lekin zolimlik qilib o'zini katta olib inkor qilishardi degan feravn ham xuddi shunday bo'ldi mana bani isroildan chiqqan payg'ambar degan holbuki bizga qul bo'lsa ular degan endi keyinchalik mug'ira roziyallohu anhu lekin islomga kirdilar alhamdulillah ammo abu jahl kofir bo'lib o'lib ketdi lekin da'vat besamara ketmas ekan yani, rasululloh ketmonni bu yoqqa uryaptilar natija boshqa joydan chiqqan doim shuni aytamiz da'vat siyosatida hech qachon besamara ketmaydi abu jahlga ke uryaptilar rasululloh ketmonni hidoyat mug'ira roziyallohu anhudan chiqqan keyinchalik islomga ke kirganlar uchun o'zi birinchi bo'lib rasulullohni taniganim o'sha payt bo'ldi deyapti avval tanimasdim deganlar va keyin aytadilar yana ibn abu shayba rivoyatida keladi kanzul kitobida yana o'shanda qo'shimcha joyi ey abul hakam ollohga rasuliga kel uning kitobiga kel men seni ollohga chaqiraman degan ekanlar rasululloh endi keyin davomi o'sha qissa yana keyingisi davatuhu sallallohu alayhi vasallam lil valid muvalid muiani davat qilishliar bu ham islomga kirmagan bu haqida oyatlar tushdi muddassiy surasini tafsirda aytdik avvalgi qismi muddassi surasini, surasini o'sha haqida tushgan ishoq ib rohava ibn abbosdan rivoyat qiladilar roziyallohu anhu valid ibn mug'ira rasululloh sollallohu alayhi vasallamni oldilariga kelgan rasululloh unga qur'on o'qib berdilar u yumshagandek bo'ldi qur'onga keyin bu gap abu jahlga yetib borgan unga aytganki ey amaki abu jahl ketyapti aytyapti qavmingiz sizga pul yig'ib bermoqchi bo'lib yuribdi degan qarang buni bui odamlarni nafsoniyatiga tegib islomdan to'sgan ularni valid eng puli ko'p odam u birov unga pul yig'ib berishi uyat bo'lgan unga ana shuni bilgan bu fir'avn abu jahl aytyaptiki u nafsnatiga tiyib qavmingiz sizga pul yig'ib bermoqchi degan sadaqa qilmoqchi u nega dedi abu jahl aytdiki sizga bermoqchi qavmingiz chunki siz muhammadga borib uni oldidagi narsalarga ko'ndalang bo'lib yurganmishsiz ya'ni undan shu bu narsaga erishmoqchi bo'lib yurganmishsiz deyapti endi amaki deb gapirgani abu jahl bunga demak yoshi katta bo'lganda validni jahl yosh bo'lgan xullas nafsonatiga tegyapti uni uni oldida bir sadaqalardan yeb yurmoqchimishsiz borib shuning uchun borib kelib yuribsiz ekan uni oldiga degan shunda valid jahli chiqib aytganki qurish biladiku men ularni eng moli ko'piman deb keyin aytdiki abu jahl aytyapti validga ya'ni unda siz bir gap gapiring u muhammad haqida qavmingizga yetsin siz uni inkor qilayotganingiz ergashmaganiz u aytganki nima deyman degan allohga qasam sizlardan kim bo'lsin men ularni ichida sherni eng yaxshi biluvchiman mendan sherni yaxshi biladiganinglar yo'q sher vaznlarini qasidani mendan yaxshi biladiganinglar hatto jinlar she'rlarini mendan yaxshi biladiganinglar yo'q ichinglarda va allohga qasam shunga qaramay men aytamanki uni aytayotgan gaplari birontasi sher emas degan aytmoqchiki nima deb ta'rif beray axir unga deyapti rasulullohga ya'ni shoir deying desanglar men sherni hammanglardan yaxshi bilamanku jinlarni she'rlarini ham bilaman bu odamni gaplari sher emas degan va allohga qasam uni so'zini gapirayotganda halovati bor degan mm. e, gap de de yani, bir shirin gap va uni so'zida talovat bor degan talovat degani ravnaq go'zallik degan va so'zining yuqorisi mevalik pasti esa suvlik ya'ni masalan bir bog' bo'lsa tasavvur qiling ustida mevalar daraxtlarni ostidan anhorlar oqib yotgan bo'lsa qanaqangi bir go'zal bo'ladi rasulloh alayhi vasallam so'zlarini shunaqangi vasf qilyapti gapirsalar gaplaridan tagida ko'p gaplar bor yana undan ko'p foydalar chiqadi g'ij g'ij mevalar ya'ni ana shu yani. yani e'tibordan rasulullohni gaplarini ustidan mevalar ostidan anhorlar o'qiyotgan bir boqqa o'xshatyapti ko'p bir ma'nolarni o'z ichiga olishligini gaplarni yani. va uni gapi oliy uni ustun ustun bo'linmaydi gapiga ya'ni gapirsalar rasulullohdan o'tkazib gapiruvchi bo'lmagan u gapirsa ostidagilarni yakon qilib tashlaydi degandeyiladi haqni eng vozihi dushman unga guvohlik berishi mana shunga bitta bir misol dushman rasulullohga ana shunaqa gap gapirishlarini guvohlik beryapti xullas nima deb ta'rif bera olaman men deyaptida u keyin aytdiki abu jahl qavmingiz sizga bu aytayotgan gaplaringizga rozi bo'lmaydi degan bunaqa qilib tasannolar aytishizga sizga sizga rozi bo'lmaydi baribir deyapti keyin u aytdiki valid to'xta unda men bir fikr qilay dedi keyin fikr qilib fikr qilib oxiri aytdiki buh bu eskidan qolayotgan bir sehr dedi boshqalardan o'rganyapti bu sehrni ana yani shunda keyin oyatlar tushdi 'shu muddassi surasining o'n birinchi o'n uchinchi oyatlari oyatlari ma qo'yib bering men yakka yaratgan kishimni menga qo'yib bering unga men uzundan uzun mollar berdim hozir u nozir farzandlar berdim deb keyin o'sha oyatning davomidaoyatlari tushgan u o'zicha o'tirib olib fikr qildi o'lchadi chamaladi nima desak bo'lar ekan bunga dedi ha o'lib ketgur nima deb ham fikr qilardi u degan su'nga yana o'lib ketkur nima deb fikr qildi u oxiri o'ylab o'ylab shu qarorga keldida zehr deda bayhaqiy shunday rivoyat qilganlar hokim va hokimdan hokim abdullah muhammad sananiydan va yana hammod ibzay rivoyat qiladi ayub ikrimadan o'shanda keladi rasululloh sollallohu alayhi vasallam unga o'qib bergan bo'lgan ekanlar oyatniolloh adolat ehsonga buyuradi qarindoshga yaxshilik qilishga buyuradi u faxsh munkardan va tajovuzdan qaytaradi sizlar esi olishlinlar uchun sizlarga nasihat qiladi deb shu oyatlarni o'qib bergan bo'lganlar maqsad mana shunday qilib validni da'vat qildilar u islomga kirmoqchi bo'ldi o'ylab fikr qilib lekin mana bu abu jahl fitnasi sababdan u haqni inkor qildi sehr deb uni tan olmadi u valid o'sha holid validning dadasi ya'ni vali lekin olloh o'likdan tirikni chiqaradi mana shu o'lik qalbdan tirik qalb xolid roziyallohu anhuni chiqardi endi mana shaytonlarni haqqa kurashish odamlarni haqdan chalg'itish uslublaridan biri bu yerda fosh bo'ldi bunda odam sinalar ekan ana shunaqa qilib nafsonasizga tegadigan gaplar bilan sizni haqdan chalg'itmoqchi bo'lishadi shunga ergashib yuribsanmi sen pul uchun qilyapsan senga sadqa qilaylikmi zo'rmisan degan bir nafsonaga tegadigan narsalar sinov ekan bunga parvo qilmagan odamgina haqqa ergasha oladi keyin inson haqni tan olishi uni musulmon qilmas ekan unga ergashmasa agar bu tan oldi mana shuncha go'zalligi bor unday bunday deb tan olyapti rasulullohni sifatlarini lekin ergashmayapti shuning uchun musulmon bo'lmadi unga o'xshash tan olish hiroq qildi ham ko'rdik lekin ergashmagandan keyin musulmon bo'lmadi keyingisi da'vatih sallallohu alayhi vasallam al abu sufyon va hind yani b er xotin abu sufyon bilan hindni da'vat qilishlari ibn sakir moiy roziyallohu anhudan rivoyat qiladi u kishi şey aytadilar otalari abu sufyon sahroga u kishini orqalariga otalari abu sufyon sahroga chiqibdi orqalariga hindni mindirib onalari hindni mindirib endi bu paytda kofir tabiiy ikkalasi ham abu sufyon ham va hind ham keyin men ham orqalaridan yurib ota onalarni ya'ni chiqdim men u paytlarda yosh g'ulom edim eshakda chiqdim men shunda biz rasululloh sollallohu alayhi vassallamni eshitib qoldik abu sufyon rasulullohni orqalaridan kelayotganini ko'rib ya'ni o'g'illari moviyaga aytgan ey moviya tush muhammad minsin ulovga degan endi bular bir mard odam bo'lganda baribir qarang kofir bo'lsa ham o'sha paytlarda rasululloh sallallohu alayhi vasallamni endi moiy roziyallohu anhudan yoshlari katta baribir shuni hurmatini qilib sendan katta odam kelyapti tush eshakka minsin manau odam degan keyin men eshakdan tushdim rasululloh sallallohu alayhi vasallam mindilar bizni oldimizda bir muddat yurdilar so'ngra bizga qarab aytdilar ey abu suyon ibn harb ey hind binti utba ollohga qasamki sizlar o'lasizlar so'ngra tiriltirilasizlar so'ngra yaxshilik qiluvchilar jannatga yomonlik qiluvchilar do'zaxga kirasizlar <minsular> men sizlarga haqni aytaman sizlar birinchi ogohlantirilgan kishisizlar dedilar endi bu paytlarda birinchi hadavat paytlarida demak ya'ni so'ng rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana bu oyatlarni o'qidilar hamim tanzilumina rohmanir rohim degan o'sha fusilat surasining o'n birinchi oyatigacha oyatlarni yani o'qidilar osmon bilan yerga olloh itoat qilib yoki majburiy holda amrimga kelinglar deydi osmon bilan yer itoat bilan keladi endi bu yerda ajib bu narsani o'qiganlar rasululloh salllou alayhi vsallam xuddiki bir kun baribir islomga kirasizlar degandek qilganlar ularga xohlaysizlarmi xohlamaysizlarmi bir kun baribir islomga kirasizlar a shuning uchun avvaldan islomga kirib qo'yaveringlar itoatinglar bilan xuddiki osmon bilan yer mana o'z itoatimiz bilan kiramiz deb avvaldan allohni itoatiga kirdiku shunga o'xshab sizlar ham avvaldan kiringlar baribir bir kun oxiri kirasizlar makka fath bo'lgandan keyin majburan bo'lsa ham degandek qilganlar xuddiki suning uchun shu oyatlarni o'qib beryaptilar shunday bo'ldi bo'ldiyamda majburan bo'lsa ham oxiri islomga kirdi abu sufyon bilan xotin shunda yani. xullas abu sufyon aytgan ekanki bo'ldingmi ey muhammad degan rasululloh ha dedilar keyin rasululloh sallallohu alayhi vasallam eshakdan tushdilar men mindim keyin hind abu sufyonga qarab aytgan o'shanda man sehrgar uchun o'g'limni tushirdingmi ilovdan degan ya'ni erini koyiyaptida u shu odam uchun sehrgar uchun meni bolamni eshikdan tushirdingmi deyapti sufyan aytganki yo'q vallohi u sehrgar emas u kazob emas degan demak bilgan ammo kurashgan baribir haqqa a toboroniy rivoyat qildi buni va haysami ham rivoyat qilganlar e, ichkari e, shu e, hadisni sanaida humayd ibn munhib degan bir notanish kishi bor qolgan kishilar ishonchli op endi ehtimol mana shu sabablardan olloh nasib qilgan hidoyatni bu abu sufyonga mardligi hurmati bo'lgandir balki mana shuni olloh bilib shuning uchun hidoyat qilgandir alhamdulillah bo'lganda ham oxiri islomga kirdi abu sufyon sufyonhin ammo bu paytda islomga kirmagandi shu yerda to'xtaymiz keyingisi usmon va tolhar roziyallohu anhularni da'vat qilishliklari ekan inshaalloh keyingi darsda shundan davom ettiramiz allohu alam